Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Jizzax viloyat Sharof Rashidov tuman kengashi tomonidan deputat mahallada loyihasi doirasida Sharof Rashidov tumanidagi yuqori tuyoqli mahallasida temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan hamda nogironligi bor bo'lgan oilalar o'rtasida sayyor qabul o'tkazildi. Hozir shu haqda. Tadbirni o'tkazishdan asosiy maqsad aholining ijtimoiy siyosiy faolligini, huquqiy madaniyatini oshirish, hududiy partiya kengashlari deputatlarini jalb qilgan holda kam ta'minlangan oilalar, xotin-qizlar, onalar va bolalarga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat hamda ular uchun yaratilayotgan imtiyozlar va imkoniyatlardan foydalanish darajasini o'rganish va monitoring qilish, aniqlangan muammolarni xalq deputatlari tomonidan bartaraf etish choralarini ko'rish, mahalliy kengashi sessiyalari kun tartibiga kiritishga qaratilgan gani bilan yanada ahamiyatlidir. Iroda Shukurova ham 7 yoshli tug'ma nogiron farzandi bilan ushbu sayyor qabulga keldi. Bolasiga bir oyda 560 ming so'mlik dori-darmon kerak bo'ladi. Xo'jayinim ishlaydi, ishlamaydi emas. O'g'limni davolanishiga olayotgan guruhim doimiy ichadigan dorisiga yetsa, bansaga yotib olishga lichinasiga yetmay qoladi. Agar unga ishlatsam, ikki lichinaning orasida ichadigan dorisiga yetmay qoladi. Qomi so'rab, yordam so'rab keldim bu yerga. Murojaatni eshitishdi, amaliy yordam qilamiz deb va'da berishdi. Shuningdek, sayyor qabulda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarning muammolari o'rganildi. Tadbir davomida fuqarolardan 25 ta murojaatlari o'rganildi va 10 nafar fuqarolarning muammolari joyida hal etildi. Sog'liq tizimidagi muammolarni aytib, homiylar tomonidan yordam so'rab murojaat qilyapti. Biz har bir mahallada o'zimizni deputatlar orqali, faollarimiz orqali mana shunday ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarni o'zimizga ro'yxatlarni shakllantirib olganmiz. Mana bugun ham homiylarni jalb qilgan tarzda hal qilib beramiz, xudo xohlasa. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Jizzax viloyat Sharof Rashidov tumani kengashi tomonidan deputat mahallada loyihasi doirasida tuyoqli qishloq fuqarolar yig'inidagi temir daftarga, ayollar daftariga kiritilgan hamda nogironligi bor bo'lgan oilalarning holidan xabar olish maqsadida oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Bunday savobli ishdan Iroda Shukurova ham chetda qolmadi. Shuningdek, ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish tuman bo'limi hamkorligida Sharloq mahalla fuqarolar yig'ini, Sharloq ko'chasi 44-uyda yashovchi birinchi guruh nogironiga nogironlik aravachasi ham berildi.